Rossiyada migrantlarning mamlakatga kirishini cheklash taklif qilindi. Rossiya Davlat Dumasining deputati Mikhail Shermet urush davomida Rossiyaga migrantlarning kirishini cheklashni taklif qildi. Bu haqda RIA Novosti xabar bermoqda. Ichki xavfsizlikni himoya qilish maqsadida hozirgi vaqtda muhojirlarning mamlakatimizga kirishini cheklashni taklif qilaman. Afsuski, chegarani kesib o'tgan chet elliklar birinchi navbatda o'zlari uchun xavf tug'diradi, chunki ular avtomatik ravishda G'arb razvedka xizmatlarining Rossiyada terrorchilik harakatlari uchun sharoit yaratish, shuningdek vaziyatni beqarorlashtirish vositalarini yaratish uchun qiziqish obyektiga aylanadi, deydi u iddao qilgan Sheremet. Deputat Rossiyaga yaxshi niyat bilan sayohat qilayotgan boshqa davlatlar aholisini hurmat qilishini, ammo ularning ba'zilari ko'r-ko'rona rus xalqiga zarar yetkazish uchun foydalanayotganini da'vo qilgan. Afsuski, bugungi kunda odamlarning kirib kelishida qanday niyatlar borligini aniqlashga vaqtimiz yo'q, chunki barcha kuch va vositalar mamlakatimiz sarhadlarini himoya qilishga qaratilgan. Shu bois urush vaqtida migrantlar Rossiyaga borishlarini istisno qilishlari kerak deb hisoblayman, deydi deputat. Eslatib o'tamiz, avvalroq Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligi fuqarolariga zarar bo'lmasa Rossiyaga bormaslikni tavsiya etgan edi. Aziz do'stlar, bizda hozircha shu, keyingi videolarni biz bilan birga kuzatib boring, sog'u salomat bo'ling.